Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev. Ikki opa singil va ularni 3 farzandi murojaat bilan chiqdi. Gaz yo'q va bollar sovdi. Qatti bo'lsinmi? Tam mushni qo'ying. Boks. Xo'jayinim 2014-yil olamdan o'tdilar. U uyingiz nima bo'ldi? Uyimda joy berishmadi. Mana men qorovulxonada yashayman. Mana ovqat qiladigan joyim. Mana hamma ishlashadi. Mana shunaqa ko'pchilik ichida qolib ketganmiz biz ayol bo'lib. Dushlarimizda na topliniya yo'za, hamma yo. Mana. Shu bo'lgan cho'mtir. Bollarni shu yerda cho'miltiraman. Bola 2.5 yoz halitdan mustaqil. Tirichilik bollarni boquvchisi adasi o'lganlariga pul olamiz. Ozlom mehribon, Alloh o'zi yetkazadi. Allah razı olsun sizlerden ki. Sizlerden kim kilo kopayı vurursun, bizde ki apalık inermiydi o şerde. Daha kalırsa. On kolum işlemi kaldı, nevropatolog, asabistu yaptı dedi, liçeniyle de kıbırdı, fazla liçeniyle ovanma. Lekin bollarım kostiymez, yaşlı bakalı. Telegram beden kursas, 5 tur alışan, 2-3 ligi yok. Arafatkan, Arafatkan, yığılar mı? Şu 10 izbora geldi, kullardan ki gençe silah için hareket kattılar. İnşallah. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bu kunlar bor-ku, Xudoning sizlarga bergan bir sinovi-da. Sizni oilangizni Alloh rasa yaxshi ko'rar ekan. Shuning uchun ko'z yosh to'kmang. Yaqinda 1-2 kun, 1-2 kun sabr qilsanglar hammasi yaxshi bo'ladi. Hamma narsa o'zgaradi. Biz Xudo xolasa chiroyli xabar bilan oldingizga kelamiz. Uzoq 2 kun inshaalloh hammasi to'g'rilab. Minnatdorman kelganingizdan. Mendan qaytmasa Allohdan qaytmas. Allah sizi kirli, Allah sizi yemin gibi.